Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Ahmaddan keltirilgan hadis: "Kullu g'ulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yawma sabi'ihi va yumatu anhu al-ada va yusamma." Har bir bola tug'ilganida 7-kuni jonliq so'yib aqiqa qilinishiga, sochi oldirilishiga va ism qo'yilishiga garovdir. Ya'ni mana shu narsalarni otasi qilishligi kerak. Sochini olishligi, aqiqa qilishligi va ism qo'yishligi. Alhamdulillah, hozir endi yoshlarimiz hali farzandi tug'ilmay turib domlalarning oldiga kelib, "Domla, shu farzand ko'rish arafasidamiz. Shu o'g'il bola, qiz bolaga bir chiroyli, bir islomiy, Alloh rozi bo'ladigan bir ismlardan bo'lsa", deb maslahatga keladi. Bu farzandni siz ustidagi haqlaridir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Anas ibn Malik roziyallohu anhu rivoyat qiladi Ibn Hibbondan. Al-g'ulamu yu'aqqu fil yawmi as-sabi' va yusamma va yumatu anhu al-adha fa idza balagha sitta sinin uddib. Katta hadis. Bolaga 7-kunida aqiqa qilinadi, ism qo'yiladi va undan aziyatlar ketkaziladi. Endi bu yog'iga qarab turing. Agar 6 ga yetsa, unga odob beriladi. 6 yoshgacha odob beriladi. Agar 9 ga yetsa, yotoqdagi joyi ajratilinadi. O'g'il bola bilan qiz bolani joyi 9 yoshda ajratilinadi. Agar 13 ga yetsa, namoz uchun, ro'za uchun uriladi. 9 ga kirganda, 10 ga kirganda namoz o'qishlik buyuriladi. O'qib o'qimay, odatlanib boshqa qilguncha mayli. Avf qilib turiladi. Ammo 13 ga yetgandan keyin namoz o'qilmasa yoki ro'za tutmasa, biror balog'atga yetgan holatda uriladi.